Büyük matematik, astronom ve geograf Muhammad al-Xorazmiy 8. asrının oxiri ve 9. asrının birinci yarmida yaşab icat etdi. Al-Xorazmiy matematika, geometriya, astronomiya, tarix, geografiya ve başka fanlarga doir ko'plab risolalar yozgan. Bizgacha allomaning 20 ga yaqin asari yetib kelgan. Uning eng mashhur asari Al-Jabr va Al-Muqobalada u kvadrat va bir chiziqli tenglamaning 6 turini hamda algoritm tushunchasini keng tavsiflab bergan. Bundan kelib chiqib o'nlik sistemasini topish keltirilgan. Natijada algoritm atamasi Al-Xorazmiy nomidan kelib chiqqan. Kecha Angor tumani Ilg'or mahallasida joylashgan 31 sonli maktabda buyuk bobokalonimiz Al-Xorazmiy tavalludiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar buyuk alloma Muso Al-Xorazmiyning antik davr, Yunon, Fors va Hind ulamolarining bilimlarini chuqur o'zlashtirish bilan bir qatorda o'zining shaxsiy tadqiqotlari bilan butun hisob fanini yangi bosqichga ko'targanligi haqida to'xtalib o'tildi. Yeng faol sınıf 7-ci sınıf iştirakıda büyük matematik Al-Xorazmiy babamızın tavallud ayamiga bağışlangan tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirdan ko'zlangan maqsad ozgina o'quvchilarga matematikadan bilim sınavlarını berish edi. Biz maqsadga erisha oldik deb o'ylaymiz. Tadbirni tayyorlashda yordam bergan ustozlarimizga, maktab rahbariyatiga minnatdorchilik bildiraman. Shuningdek, tadbirda 7-ci sınıf o'quvchilari ishtirok etishib, qiziqarli topishmoqlar, maqollar, sahna ko'rinishlari va mashhur kitoblar haqida ma'lumotlar berildi. Bundan tashqari o'quvchilar ishtirokida raqslar ijro etildi.